Assalamu alaykum MTS School o'quvchilari hamda kanalimiz mushtariylari. Biz Akfa Olimpiada masallarini yechim davom ettiramiz. Spertlarga oid bo'lgan 7-bob 29-maslani ko'rib o'tamiz. 10 gram yod alkan kaliy gidroksidining spertdagi suvli eritmasi bilan ta'sirlashganda 2,444 litr spert bog'lari. Bunda sharoit berilgan, bosim 101,125 kilopaskal hamda temperatura 150 gradus selsiy. Spirt bog'lari olindi. Spirtdan 60% unum bilan necha gram oddiy efir sintez qilish mumkin? Reaksiya tenglamalarini yozishni boshlaymiz. Demak, yod alkan kaliy gidroksidining suv eritmasi bilan ta'sirlashdi. Demak, monogalogenli alkan, ya'ni R yod deb qaraymiz. Radikal plus kaliy gidroksid. Bunda almashinish reaksiyasi sodir bo'ladi hamda radikal gidroksil guruhlari bilan bog'lanish natijasida ROH, ya'ni bratimli to'yingan spirt, kaliy atomi yod atomlari bilan bog'lanish natijasida kaliy yodid tuzi hosil bo'ladi. Bunda spirtning miqdorini topadigan bo'lsak, Klaperon Mendeleyev tenglamasidan foydalanib miqdorini topamiz. P V taqsim R T. Bunda spirt bug'larining bosimi 101,325 kilopaskal, uning hajmi 2,444 litr. R, ya'ni universal gaz doimi esa 8,31 hamda temperatura, temperaturasi 150 gradus selsiy. 150 ni 273 ga qo'shsak, Kelvin shkalasi bo'yicha 423 Kelvin. 423 kelvin. Bunda spirt bug'larining miqdorini hisoblaymiz. 101,325 ko'paytirilgan 2,444 taqsim bo'lamiz 8,31 ga bo'lamiz 423 ga. Bunda 0,0705 desak bo'lar ekan. 0,0705 mol spirt. Bunda spirt bilan yod alkan birga bir nisbatda ekanligini ko'rishimiz mumkin. Yod alkanni molar massasini hisoblaydigan bo'lsak, R yodit teng, ya'ni massasini bo'lamiz miqdoriga, miqdorlari bir xil bo'lganligi sababli uning massasi 10 gram hamda miqdori 0,0705 mol tashkil etadi. Bo'ladigan bo'lsak, molar massasi kelib chiqadi. 10 ni bo'lamiz. Demak, 142 gram taqsim mol. Yod alkan, ya'ni monogalogen monoyod alkanning molar massasi. Bunda spirtni aniqlaydigan bo'lsak, 142 dan ayiramiz 127 ni. Ayiradigan bo'lsak, demak radikal R teng 15 ga. Foydalanib hisoblasak, R teng 15. Bu, ya'ni metil radikaliga mos keladi. Metil radikali bizda savol shartida so'ralganki, o'sha spirtdan qanday miqdordagi, ya'ni necha gram 60% unum bilan oddiy efir sintez qilish mumkin. Demak, bizda spirt metanol. Metanolning molekulalar aro degidratlanishi natijasida dimetil efir hosil bo'ladi. Endi 60% unum bilan deganligi sababli miqdorini ko'paytiradigan bo'lsak, 0,0705 0,6 ga ko'paytirsak 0,0423 mol. 2 mol spirtdan agar 1 mol nima hosil bo'ladi deb qaraydigan bo'lsak, metil spirt, metil efiri, dimetil efir. Demak, 46 gram, ya'ni 1 mol. 2 mol spirtdan 46 gram hosil bo'lsa, 0,0423 moldan qanday massada dimetil efir olish mumkin? Ko'paytirsak 46 ga bo'lsa 2 ga 0,973 gram dimetil efir olish mumkin. Barchaga rahmat.
salomat bo'ling.